Mana men qayta qayta ijtimoiy tarmoqlarga chiqyapman. Bu mana shu mahalla fuqaromiz Asadov Ergash shaxsan. Hayt va Dilorom, Fotima Muma, o'sha xotinlar qizlar rahbari, mana hokim bovamiz shaxsan. Hokim bovani shunchalik hurmat qilar edim. Shunchalik hurmat qilar edim. Xabsalam qaytdi u odamdan. Endi har bitta chirigan stolba bormi, har bitta stolbani, har bitta ko'chani o'ng'ir-cho'ng'iri, har bir qashshoqni, qambag'alni, uyini, kasalini, nogironi bormi, olib chiqaman. Olib bo'ldim. Olib bo'ldim. Mana bitta-bitta-bitta kunida ikkita-ikkitadan bitta-bittadan iloji boricha baraka topgan bloger qo'xondan chiqarib berishga harakat qilyapti. Mendan tashqari kimning ishdan ishlarini ham qilyapti. Joni sog' bo'lsin. Chunki mana prezidentimizni farmonlariga, prezidentimizni nimalariga qarab bu nimani yoritib beryapti. Bu hokimlarni, mahallalarni mana ishlaydigan nimalarini chiqarib yuzaga chiqarib beryapti. Ko'rib kuzatib borayotgan bo'lsangiz ijtimoiy tarmoqda mana qanday ishlashini, qanday ishlamasliklarini o'zlaringiz shaxsan o'zlaringiz fikr bildirasizlar. Bir ayrimlari bor, negativ gaplar gapirib, keyin qandaydir gaplar gapirib, menga tegishli gaplar bo'lyapti. Lekin men u gapni eshitib, ko'rib, kuzatib, naborotni men o'zimga kuch olyapman. Orqaga qarab ketmayman. Bu narsani boshida o'ziga ham aytganman. Hozir ham aytaman mana ijtimoiy tarmoqlarga, hozir ham aytaman. Qaytishi yo'q. Vabshe qaytishi yo'q. Chunki men jonimdan o'tib ketdi. Jonimdan o'tgandan mana shu narsani men boshlaganman. Men bunday qilib bir boshlab qo'yib, unda qaytib nima qiladigan ayol emasman. Xullas, pejinaga tushganini ko'raman. Bergan, nima gapirgan bo'lsam, bitta men emas, butun xalq biladi. Qonun asosida ishlasa, hammasi qonun asosida ishlasa, hamma narsa yoritilar edi. Qo'limdan kelgancha hamma ishni qilib ko'rib boryapman. Eshityapman ham. Men ko'rib quloqim eshitgan narsaga o'zim shaxsan o'zim eshitib ko'rgan narsamga ishonaman. Birovning gapiga emas. Mana 3-mayda ariza tashlaganman. 3-mayga ariza tashlaganman-da, respublikaga tashlaganman. Respublikadan o'rganishlarini so'rayman. Respublikadan 21-da menga Fotima, Toshkentdan komissiya keldi, Toshkentdan nima keldi deb aldab uyimga mana fuqarolar, uchastkavoylar chaqiryapti-da. O'zi men ustidan yozgan arizamni, o'zini arizasini o'zi o'rganyapti. Xullas kalom, men yozgan uni ustidan shikoyat qilgan arizamni o'zi o'rganib, o'zi yopyapti. Yopolmaysan, Fotima. Men aslo to'xtamayman. Sen o ishni qilib, bosib-bosib qilganing bilan men qayta-qayta tashlayveraman. Qayta-qayta respublikaga boshqa-boshqa tegishli nimalarga chiqaraveraman. Ja bo'lmasa, mana yaqin kunda chiqib boraman Toshkentga. Men hozir prosta onamda sog'lig'i yo'qligi uchun, o'sha uchun tanaffus qilib turdim. Mana endi tanaffusim yo'q. Mana 26-mayda, 25-mayda telefon qilib, shaxsan telefon qilyapti. Odamlaringni fuqarolaringni ko'tarsak ko'taramiz. Mahalla raisining o'sha ishlaydigan nimalaringni almashtirib beraman deb shaxsan o'sha hokimga o'zi telefon qilgan. Telefonda zapislar ham bor. Gunoza singlim opa shunaqa dedi. Xo'p, bo'pti, boramiz dedim. Bordik, lekin bu yerda hamma tarab bo'lib oqsoqollarni ichida Gunoza bilan meni sen haddingni oshdan o'zingdan ketibsan deb hokimda shaxsan unaqa haqqi yo'q oqsoqollarni olga, fuqarolarni olga. Biz ham onani farzandimiz, yaxshi gapirsa tushunamiz. Qo'lini stolga urib, shunaqa popisa qilib, shunaqa baqirib gapiryapti. Gapiryapti hokim, gapiryapti. Lekin men hokimdan nima deydi, hurmatim shunchalik nima edi? Men xabsalam qaytdi hokimdan. Endi mana 26-da kelib, 25 ta odamimni birontasini eshitmadi. Shu yerda meni og'zimni ochtirmadi, biz ustimizga mag'zava ag'dardi. Biz ustimizdan ag'dargan mag'zavani eshitgan shu yerdagi o'sha oqsoqollar, oldin ishlagan rais bo'lib ishlagan, mahalla rais bo'lib ishlaganlar hammasi o'sha boya Asadovni
nimasi yopyapti, hayot va dilorom ishini yopyapti, qo'llab-quvvatlab shu yerga deputat Muborak bor. Xullas, Fotima hammani nimasiga bosh, nimasi ko'zir bo'lib Fotima mumo o'tiribdi. Men to'xtash niyatim yo'q Fotima mumo. Bu arizalarni jo'natyapsiz. Mana respublikadan kelgan ariza. Viloyat o'rgansin deyapti. O'rgansin deyapti. Mana men qani mana yozgan xatimga uy kirgizganman, doimiy ish kirgizganman. Rahmat, doimiy ish beryapti. 3 oylik ish. Men qachon bu ishlarim bosti-bosti bo'lib hal bo'ladi, ishni boshini ushlayman. O'lda-jo'lda arosatga qolish niyatim yo'q. Endi har bitta nogironda, har bitta kasalda, har bitta o'nqur ko'chani, o'nqur chunqur ko'cha, har bitta chirigan stolbani, har bitta ko'chani olib chiqaman. Mana qashshoq qambag'al uylarda, tashlandiq uylarda ham olib chiqaman. Shu narsaga majbur qilib, shu narsaga yetkazib kelgan o'zlaring bo'lasizlar. Amaldorlar. Men 26-da juda ham umidim katta edi. Shularga hayfsan berib, ishini yopdi-yopdi qilyapti. Hayfsan bilan qutilmaydi bular. Hayfsan bilan qutilmaydi. Men mana respublikadan kelib nima o'rganishini so'rayman. Respublikadan kelib nimalar o'rganishini so'rayman. Mana shu yerga tekshirishini, mana shu yerga kelib moliya o'rganishini so'rayman. Moliya bilan respublika kelib o'rgansa, ochilmagan qanchadan qancha narsalar, kimda dokumenti bor, kim shartnoma qilib do'kon ishlatyapti, kim noqonuniy jon olib do'konlar qurgan, kimda nima-nimalari bor. O'sha yerga maktab, bog'cha, bayinsa hamma-hammasini kirgizib o'tiraman, ko'taraman. Meni uyimga kelib eshik qoqib kelganlar bir qancha, har bittasini kelganini videoga, har bittasini zapisini olganman, rasmga tushirganman, kelib menga zapis tashlab ketyapti. Hammasi bitta men bosh ko'tarib sizlarga chiqqanim uchun balki mendan ham foydalanayotgandir. Men ham onani farzandi deb aytib o'tayapman insonlar. Lekin sizlar meni mana shu chiqayotganimni ham yomon ko'ryapsizlar, chunki o'zlaring sababchi bo'lyapsizlar bu narsaga. O'zlaring sababchi bo'lyapsizlar. Qonun birday ishlamayapti. Respublikadan so'rab qolaman, moliya bilan har bir nimani tekshirishlarini so'rayman. O'zim shaxsan Toshkentga chiqib boraman. Mana Xudo xohlasa, nasib qilsa Alloh aytgani bo'lganda niyatimga yetay deb turibman. Men yana bu ariza qilib to'xtatib qo'yish niyatim yo'q. Qayta respublikaga tashlayveraman. Mana sizlarga haqiqat bo'lsa. Ko'ringlar, xulosa qilinglar. Men o'sha yerga qizim arizam o'qib bergan. Shaxsan qizim o'qib bergan arizani ham oqilona o'rganib, menga qoniqarli javob berishlaringizni shaxsan iltimos qilib so'rab qolaman. Mana haqiqat sizlarga. Ko'ringlar, ishlaysizlar. Prezidentimda farmonlariga, mana prezidentim farmonlariga aytayapti. Hokim ham javobgar bo'ladi, deyapti. Mana mahalla raisi ham, boshqasi ham, deputati ham, mana shu prokurorlar hammasi deyapti, boshi bilan javob beradi deyapti. Qanchadan qancha deyapti, pul deydi, kattadan katta pullar deydi, korrupsiya bo'lishi deydi-ku, xalq deydi, unaqa narsa bilan nima qilmanglar deyapti. Xalqni ishonchiga kiringlar, xalq bilan o'rganinglar, xalqni ishontiringlar deyapti. Lekin uni biri ham bo'lmayapti, xafa bo'lmanglar. Mana ishlaylar qani ko'raveraylik. Nasib bo'lsa men ham mana video tasvirlarimni chiqarishda men ham charchamayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har bitta negativ gaplaringa men juda ham ko'rib, eshitib nima qilyapman, o'qib nima qilyapmiz. Qo'rqish yo'q u narsani. Men qayta kuch olyapman. Borlaringa shukr bo'lsin. Jonlaring sog' bo'lsin. Kimda kimdan dushmanligi, kimdan qasdi borligini shu yerga bilyapman. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha.